Tayland parlamenti baş ministerdən 40 Uyğurning masalasiga tushuncha berishni talab qilgan. Taylandning Xalqlar partiyasi parlament a'zosi, Avam palatasining Davlat xavfsizligi komitetining raisi Rangsiman Rumi, baş minister Potirtarin Shinawatra, tashqi ishlar ministri Maris Sangiampolsa, Davlat mudofaa ministri Funtan Vichayachalarning o'tgan hafta 40 nafar Uyg'urni Xitoyga o'tkazib berish masalasiga tushuncha berishni talab qilgan. Tayland Millat Gazetining bildirishicha, Rangsiman Rumi Tayland hukumati Uyg'ur musofirlarini qaytarib berish orqali tan jazosi va majburiy g'oyib qilishni cheklash ham oldini olish qonunining 13-moddasiga xiloflik qilganligini, buning Taylandning obraziga ziyon yetkazib, uning texi yaqindala BDT kishilik huquq kengashiga qatnashishidek nurg'un ishlarga ta'sir qilganligini bildirgan. Rangsiman Rumi Tayland hukumati burun qaytarib bergan Uyg'urlarning taqdiri yaxshi bo'lmaganligini, Taylandning bu qitim terrorlik, buzg'unchilik va o'ch ilishga uchrashidan andish qilganligini bildirib, bu qaror uningdan xabarsiz odatdagi fuqarolarga yomon oqibat elib kelishi mumkin. Agar shundoq bir voqea yuz bersa, shubhisizki, bu davlatning sayohat egiligini vayron qildi hamda Tayland buningdan keyin bexatar davlat emas degan signalni berdi degan. Rangsiman Rumi yana bu voqea sababli Amerika tashqi ishlar ministrligining odam atkazchilik yillik dokladida Taylandning o'rnini tuvallatishi mumkinligini aytgan. Ba'zi mustaqil tadqiqotchilar Amerika qatorli g'arb davlatlari bu Uyg'urlarni qabul qilishni xohlaydiganligini aytgan bo'lsa-mu, ammo Tayland hukumatining rad qilishiga uchraganligini bildirmoqda.